Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kech. Biza navbatdagi gaz отопление ishimizni bitirib yakunladik. Biz hozir Shovot stansiядamiz. Istiqbol mahallasi, Gulchi ko'cha, 27-joydamiz. O'zimizni Shahzod ustamiz uyini gazdan отопление bitirib yakunladik. Uyimizni 4 kun oldin boshladik. Bugun yoqib, qizdirib, bitirib yakunladik. Uyimizda o'zi remont ishlari ketibdi. Bu yerimiz aynan shunday zamonaviy, o'sha har doim ishlatilgan duralyumin materiallarimizdan установка etib berdik. 580 deb aytiladi. Bu ushoq bo'ladi. Yerimiz spalniya ekan, 5 3,5 17 bo'lga bo'ldi. Hukmlarimiz ham 90 gradus bukib, o'zini rezoy olib, Rossiya amerikanka 20lik granitlardan установка etib berdik. Trubalarimizni bir xil ochib 4 sonda bo'ldi. Yonlashishlarimiz remontdan keyin Xudo xohlasa taxlab qo'ydik. Bu uyimizga общий 9 yere shunday zamonaviy batareyalarımızdan o'rnatildi. Bu yerimiz ham o'rta joyi spalniya ekan, bu ham 5 3,5. Yerimiz 16 bo'lga bo'ldi. Bu ikkinchi batareyamiz. Hukmlarni bukilishini ahamiyat berasizlar. Hech yeri buklanib, qiyshayib ketmagan. Bu ikkinchi batareyamiz. Bunda esa uchinchi batareyamiz yana. Bu yerimiz ham 5 3,5, o'zi 3 xonamiz ham razmeri bir xil ekan. Bu yerimiz 17 bo'lga bo'ldi. Palasha obratkalarimiz esa 25 bo'ldi. Orqa xonamiz ham shu yerdan palasha obratkasini o'tirib yubordik. Bu yerlarimiz ham 25lik bo'lib, katok bilan tushib, kuxnyamizga chiqib ketdi. Yonimizda kuxnyasi. Bu uchinchi batareyamiz. Bu esa uchinchi batareyamiz edi. Yonimizda ham kuxnyasi. Bu yerimizda 500'likdan qo'yib berdik. 10 santimetrlik 4 jabroli bo'ladi. 4 jabroli bo'ladi. 18 bo'lga etib qo'yib berdik. Bukimlarimiz bukilishini 90 gradus bukib, o'zini rezonlab, karakterimizni qotirib o'rnatib berdik. Obratkamiz esa bellarimiz polni teyindan keldi. Ben davomimiz ham polni teyindan o'tirib chiqarib yubordik. Bu 4-chi batareyamiz. Bu yoqda 5-chi batareyamiz. Bu yerimiz dalani. Bu yerimiz ham shu 500'likdan o'rnatib berdik. Palasha esa plastikdan ulandi. Divanning ichidan ko'rsatib yubordik. Bu yerimiz esa 25 bo'lga bo'ldi. Bu yonimiz ham 25 bo'lib, zalona kirib ketgan. Bundayna plastik bilan shu tomonimizdagi batareyaga padasini tushirib berdik. Bu yerlarimiz 32 bo'ldi. Keyin bu yonimizda qolgan 5 batareyamiz, u ham shu fasonda ulangan. Bu yerda esa котёл imiz. Котёл imiz yana самодельный, заказ bilan yasaldi. To'rtlik лист dan 36 трубасы bor и 307. Yonimizda Nero firmasidan nasoslarimizni установка etib berdik mana. 32 ga 6 и bilsangizlar, avvalgi videolarimizda hammasida краник bo'lar edi. Endi toza yangilik kiritdik. Клапан bilan установка etib berdik buni. Котёл imizni gradusi 60 gradus. Mo'rimiz 89lik bo'ldi. Samolimiz esa 127lik. 8 горелка larimizni qo'yib berdik. Котёл imizning ichki ko'rinishi. Труба lari 25 dan bo'ldi. Российский. И 3 tane ziyada bor. Котёл imiz заказ bilan yasaldi. To'rtlik лист da. Xudo xohlasa, bu котёл imizdan yana bir fayzli xonadonimizga o'rnatib, установка etib beramiz. Mana shunday заказ asosida котёл kerak bo'lsa, полный aloqaga chiqaverasizlar. Gazlarimizni шланг bilan plastik bilan tushirib berdik yana. Yonimizda труба, hech narsa iloji boricha ko'rsatmadik. Keyin boqimiz ham shu yerdan chiqarib berdik yana. Ko'rib kuzatib boringlar. Xizmatlar bo'yicha past nomerga qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar. Shunday заказ asosida kimga котёл kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bir yil kafolati bilan o'tkazib bitirib beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, rivoj uchun layk bosish esdan chiqmasin. Bu videoni esa shunday gaz отопление o'tirish istagin turgan yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.